Azizler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberliklerine Kur'an'dan delillerini Hasan Han Qari Abdülmecid'den işitemiz. Ahmetcan Qari Cami Mescidi İmam Naibleri. Hürmetli yukarıya merhamet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أستاذلار أزيز دين قرداشلار هملرنجزني بيونجة أيام بلن مبارك بات إتمن إن شاء الله تدبرمز جدا جزال أتمقتا كبچلك جدا ممنون وأستاذم الشيخ حضرتلار رحمة الله عليه برجل قرآن أوز saytining 10 yilligi munosabati bilan bo'lgan tadbirimizda aytgandilarki, bunday tadbirlarning foydasi shuki, mana shu bir necha soatlarda bir umr izlab topolmaydigan, izlasangiz topsangiz topib, topolmasangiz topolmay bexabar qoladigan nodir ma'lumotlarga ega bo'lamiz deganlar. Bugungi anjumanimiz inshaalloh ana shunday kayfiyatda, ana shunday saviyatda o'tyapti desek xato bo'lmaydi. Yuqorida ustozlarimiz Rasul akram alayhissalotu vasallamning chin payg'ambarliklariga doir qator dalillarni ikki mavzu. Rasul akram alayhissalotu vasallamning haqlarida kelgan qadimgi bitiklar bashoratlari va Rasul akram alayhissalomning siyratlari, hayotlari ko'zgusida aytib namoyon qildilar. Kaminaning aytmoqchi bo'lgan mavzusi, demak, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomning payg'ambarliklarini isbotlovchi so'nmas dalildir. Alloh subhanahu va taolo barcha payg'ambarlarini, o'zi yuborgan payg'ambarlarni mo'jizalar bilan qo'llagan. Chin payg'ambarni soxta da'vogardan ajratuvchi eng asosiy omillardan biri bu ularda payg'ambarlarda, haqiqiy payg'ambarlarning qo'llarida namoyon bo'ladigan mo'jizalar hisoblanadi. Avvalgi barcha payg'ambarlarning dinlari vaqtincha edi. Ular o'zlaridan keyin payg'ambar kelishini bashorat berardilar. O'zlaridan oldingi payg'ambarni tasdiqlardilar. Ularning shariatlari o'zgarsa, boshqa shariat kelib, boshqa payg'ambar kelib, dinni isloh qilar va mana shunday bo'lib Allohning ta'limoti yer yuzida barqaror borar edi. Muhammad alayhissalotu vasallam so'nggi payg'ambar edilar. U zot haqlarida avvalgi payg'ambarlar bashorat bergan bo'lsa-da, u zot o'zlaridan keyin payg'ambar kelmasligini xabar qildilar. U zot alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklari qiyomatgacha edi. U zotga yuborilayotgan din, islom dini qiyomatgacha boqiy, so'nggi din edi. U zot alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklari, u zotning dinlari chin ekanini isbotlovchi qiyomatgacha qoim turadigan mo'jiza lozim edi. Alloh subhanahu va taolo o'zining so'nggi kitobi Qur'oni Karimni ana shu mo'jiza o'laroq payg'ambarimizga, demak, abadiy mo'jiza qilib berdi. Fransiyalik fransuz yozuvchisi ustoz Muhtadi Muhammad Allohning rasulidir nomli kitobida shunday deydi. Muhammad alayhissalomdan oldingi payg'ambarlarning mo'jizalari vaqtincha mo'jizalar bo'ldi. Shuning uchun ham ular tez unutilishi tabiiy edi. Ammo biz abadiy mo'jiza deb aytayotgan Qur'on mo'jizasi o'lmasdir. Chunki uning ta'siri davomiy, faolligi uzluksiz bardavomdir. Uni ko'rish uchun, ya'ni Qur'onda payg'ambar alayhissalomning chin payg'ambarliklarini ko'rish uchun mu'min insonga har qanday zamon va makonda ortiqcha harakatga hojat yo'q. Qur'onni shundoq tilovat qilishning o'zi yetarlidir. Imom Bayhaqiy rahmatullohi alayhi yuqorida Ismoiljon domlamiz ishora qilib o'tgan Dalailun Nubuva payg'ambarlikning dalillari nomli kitoblarida Qur'on Rasul akram alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklarini anglatuvchi, ko'rsatuvchi eng yuksak dalil ekanini ayta turib shunday deydilar. Qur'onning oldida ojiz qolish,
u zot alayhissalomning risolatlariga va nubuvvatlari chin ekaniga dalolat qiluvchi eng katta ochiq oydin belgidir. Bu dalil hal qiluvchi hujjatdir, ravshan burhondir. Xo'sh, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklariga, chin payg'ambar ekanliklariga yorqin dalil ekan. Buni biz qaysi nuqtalarda, qaysi markaziy asoslarda ko'rishimiz mumkin? Qur'oni Karim Rasul akram alayhissalotu vasallamning chin payg'ambarliklariga quyidagi nuqtalarda dalolat qilishi yaqqol namoyon bo'ladi. Birinchisi, Qur'onning ummiy zotdan sodir bo'lishi. Ummiy degani o'qish yozishni bilmagan, harf tanimagan, shu bilan birga dindan bexabar degani ekan. Alloh subhanahu va taolo ahli kitoblarni va minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitob, ya'ni ularning ichida ummiylari bor, kitobatni bilmaydi. Ulamolarimiz aytadilarki, ummiy deganda nafaqat harfni tanimaydigan, balki dindan ham bexabar insonni aytiladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam hech qanday din o'rganmagan, dinni o'rgatuvchi vosita bo'ladigan harfni tanimaydigan zot edilar. Harf tanimaslik har qanday insonga nuqson bo'lsa-da, Rasul akram alayhissalotu vasallamga sharaf va mo'jiza bo'ldi. Qur'onning mana shunday balog'at va fasohatda tengi yo'q asarining, butun insoniyatni ojiz qoldiruvchi kitobning ummiy zotdan sodir bo'lishi, albatta bu u zotning chin payg'ambar ekanliklariga yorqin dalildir. Makka o'sha davrda bizdagi hozirgi kichkina qishloqlarni singari joy bo'lgan. Aholi juda ham oz bo'lgan. Hamma bir-birini deyarli tanigan. Ayniqsa Muhammad alayhisolatu vasallamni hamma besh qo'ldek yaxshi bilgan. U zot alayhisolatu vasallamni yuqorida Abdulazim domlamiz aytganlardek hamma jihatlarini juda yaxshi tanishgan. Shuning uchun u zot alayhisolamga biror kishi ta'lim olganlik da'vosini qila olmagan. U kishini o'qish yozishni o'rganmaganlarni hamma bilgan. Agar shunday bo'lganida, ya'ni u zot birortasidan din harf o'rgangan bo'lganlarida, unda shubhachilar, shakkoklar shubhaga urg'u berishlari mumkin edi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Ey Muhammad alayhissalom, sen Qur'on nozil bo'lishidan oldin biror bir kitobni tilovat qilmagan eding. Sening qo'ling qalam ushlamagan edi. Xat yozmagan eding. Agar shunday bo'lganida botilchilar unda shubhaga borishar edi. Arablar Qur'onni oldida ojiz qolishdi. Qilich ko'tarib Rasulullohga qarshi kurashishga, jang qilishga kuch topishdi. Lekin Qur'onga o'xshash bir sura, Qur'onni suralardan bir surasi kabi kalom keltirishdan ojiz qolishdi. Mana shunday buyuk kitobning ummiy zotdan sodir bo'lishi, albatta bu u zot alayhissalomni chin payg'ambarliklariga yorqin dalil edi. Qur'onning dalolatlaridan ikkinchisi ilk vahiy hodisasi. Ramazon Butiy rahmatullohi alayh mana shu ilk vahiy hodisasini juda chiroyli tahlil qilib yoritib, mana shu hodisaning o'zidan payg'ambarimiz alayhissalomni chin payg'ambar ekanliklarini yaqqol ko'rish mumkin deydilar. Keling, o'sha holatni qisqacha ko'z oldimizga keltiraylik. Rasul akram alayhissalotu vasallam Hiro g'orida edilar. Ramazon kechalaridan biri edi. U zot tafakkur bilan tahannus ibodatini ado etayotgan edilar. Sahar chog'i birdan gulduroz ovoz eshitildi. U zot alayhissalotu vasallam qo'rqib ketdilar. Shu payt haligi ovoz sohibi Muhammad alayhissalotu vasallamni qattiq qisdi. U zot alayhissalom aytadilarki, jonim bo'g'zimga tiqilib qoldi. Birdan haligi ovoz sohibi iqro, o'qi dedi. Muhammad alayhissalotu vasallam o'qish yozishni bilmagan kishi edilar. Behos, beixtiyor, ma ana biqorin, men o'qiydigan odam emasman. O'qishni biladigan odam emasman.
o'qiy olmayman dedi. Haligi ovoz sohibi ikkinchi bor qattiq o'ziga qisib yana o'qi dedi. Bu hol 3 bora sodir bo'ldi va Alaq surasining 5 oyati Muhammad alayhisalotu vasallamning qalbiga muhrlanib qoldi. U zot alayhisalom o'zlari nima bo'layotganini bilmasdilar. Qattiq qo'rqib, titrab uyga chopdilar. Jufti halollari Hadija roziyallohu anhoga meni o'rab qo'y dedilar. U zot alayhisalom menga bir zarar, ziyon yetmadimikin deb qo'rqyapman dedilar. Oqli ayol o'z jufti haloli Muhammad alayhisalotu vasallamni tinchlantirdi. Siz rostgo'y insonsiz. Haqparvar insonsiz, haqgo'y insonsiz, ulug' insonsiz. Alloh sizga yomonlikni ravo ko'rmaydi, dedi. Lekin na Hadisha roziyallohu anha, na vahiyni qabul qilgan Muhammad alayhisolatu vassalom bo'lgan hodisa nima ekanini bilishardi. Va Hadisha roziyallohu anha Varaqa ibn Nawfal amakivachchasi huzuriga Rasul akram alayhisolam bilan birga bordilar. Varaqa ibn Nawfal hodisani eshitib u aytdi. Agar gaping rost bo'lsa, bu payg'ambarlik vahiy senga tushgan payg'ambar farishta oldingi Musa Isoga vahiy olib kelgan farishtadir dedi. Mana shundagina Muhammad alayhisolatu vasallam va u kishi bilan 15 yil birga bir yostiqqa bosh qo'yib hayot kechirgan Hadija roziyallohu anha bo'lgan hodisa payg'ambarlik ekanini bildilar. Ular bundan oldin na vahiy degan narsani, na din diyonat degan tushunchalarni, na Qur'on, na boshqani bilishmasdi. Mana shu hodisani o'zida Muhammad alayhisolatu vasallamning chin payg'ambar ekanliklari yaqqol namoyon bo'ladi. Qur'onning Muhammad alayhisolamni chin payg'ambar ekanliklariga dalolat qiluvchi Qur'onga doir 3-chi dalil sifatida vahiy hodisasini keltirish mumkin. Ilk vahiy bu boshqa alohida masala. Endi vahiy hodisasi. Muhammad alayhisolatu vasallamga vahiy qanday nozil bo'lar edi? Vahiy hodisasida bir qancha nuqtalar bor. Bir qancha, demak, asosiy o'rinlar bor. Ularni ko'z oldingizga keltirib tadabbur qilsangiz, Muhammad alayhisolatu vasallam chin payg'ambar ekanliklariga yana bir bor amin bo'lasiz. Birinchidan, Muhammad alayhisolatu vasallamga vahiy odatda aksar holatda odamlar orasida nozil bo'lar edi. U zot bir muddat yo'q bo'lib ketib, keyin chiqib, mana menga mana bu narsa vahiy bo'ldi deb chiqmaganlar. Odamlar savol berib turgan paytda, u zot biror bir hodisa ustida o'ylanib turgan chog'larida, yoyinki birovga biror fatvo aytib turgan holatlarda, mana shunday holatlarda vahiy nozil bo'lar edi. Rasul akram alayhisolatu vasallamga faqat Oyisha roziyallohu anhoning uyidagina sanoqli oyatlar nozil bo'lgan. Boshqa biror bir onamizning uyida vahiy nozil bo'lmagan. Faqat odamlar orasida bo'lganlarda vahiy nozil bo'lgan. Vahiy chog'ida Rasul akram alayhisolatu vasallamning vujudlarida boshqa vaqt kuzatilmagan holat yuz berar edi. Titrardilar, yuzlari qizarib ketar edi, ranglari o'zgarib ketar edi. Ter quyilardi, sovuq kechalarda ham ter quyilardi. Odamlar dildirab ustiga narsa o'rab o'tursa, Muhammad alayhisolatu vasallam Rasul akram alayhisolamga vahiy nozil bo'lsa, u zot terlab ketardilar. Vahiy hodisasini haqida sahobalar juda ko'p aytganlar. Hadislarda ko'rsangiz, birdan Rasulullohga vahiy nozil bo'ldi, birdan vahiy holati yuz berdi, mana shunga o'xshash holat ko'p bo'lgan. Vahiyni ba'zan ovozini ham eshitishgan. Hazrat Umar roziyallohu anhu aytadilar, Rasul akram alayhisolatu vasallamga birdan vahiy nozil bo'ldi. Biz u zotning yuzlari oldida arining g'ong'illashiga o'xshash tovush eshitdik. Vahiy to'xtagandan keyin u zot bizga Mu'minun surasini dastlabki oyatlarini o'qib berdilar. Menga hozir mana shu oyatlar nozil bo'ldi dedilar. Rasul akram alayhisolatu vasallamga vahiy hodisasi haqida bir narsani qisqacha eslab o'tishimiz kerak. Ayrim noinsof insonlar o'zlaricha islomni tashqaridan turib o'rganib, ilmiy tahlil qilamiz degan da'vodagi g'arb sharqshunoslari birortasi vahiy hodisasiga tayinli izoh bera olmagan. Oldi qochdi gaplar, bo'xtonu ochiq-oydin tuhmatlar. Hatto vahiy hodisasini ular qanaqadir kasallikdanmikin degan shubhani ham o'rtaga tashlashgan.
Lekin tabiiy savol tug'iladi. Ana o'sha kasalga chalingan boshqa yana vahiy da'vo qilgan inson bormi? Qur'on keltirgan inson bormi? Odatda unaqa bemorlar gapini yo'qotib qo'yadi. Hech narsani eslolmaydi. Muhammad alayhisolatu vasallam vahiy nozil bo'lganda nihoyatda xushyor turardilar. Va vahiyni to'la to'kis harfma-harf o'qib aytib berardilar. Afsuski bugun yuqorida muhtaram domlamiz eslatib ishora qilganlaridek, ana o'sha bundan 150 yil oldin aytilgan safsatalarni, bugun o'zlarini izdoshlari inkor etayotgan safsatalarni, o'zlarini agnostik yana bir balo deb atagan ayrim o'zbeklar hozir ko'tarib yurishibdi. Payg'ambardan tanishmoqda, dinidan tanishmoqda. Ana biz bu haqiqatlarni bilib olishimiz lozim. Vahiyda Rasul akram alayhissalotu vasallamning qalblariga Qur'on muhrlanib qolardi. Oyatlar, suralar muhrlanardi. Har qanday ilhom egasi o'zi aytgan narsani yodida muhrlab olib qola olmaydi. Yozmasa esdan chiqib qoladi. Lekin Muhammad alayhissalotu vasallam aytib yozdilar, lekin qaytib xatga murojaat qilib uni o'qib yurmasdilar. Xotiralarda, qalblarda muhrlanardi. Nega? Alloh shuni va'da qilgan edi. La tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bih inna alayna jam'ahu va qur'ana. Ey Muhammad alayhissalom, siz vahiyni esda saqlab qolay deb tilingizni qimirlatib, labingizni qimirlatib avora bo'lmang. Inna alayna jam'ahu va qur'ana. Qur'onni qalbingizda jamlash, tilingizda qiroat qildirish bizning zimmamizda. Ana shuning uchun Muhammad alayhissalotu vasallamning qalblariga gohida varoq-varoq, hozir yozganda varoq-varoq bo'lgan butun suralar qisqa muddatda nozil bo'lar va uni u zot bir umr bir xilda tilovat qilib yurar edilar. Suralar tarqoq tushsa-da, Qur'on suralari uslublari o'ziga xosligini saqlangan. Masalan, Baqara surasida roza oyati 2-chi hijriy asrda nozil bo'lgan. Lekin ribo haqidagi oyat oxirgi yillarda nozil bo'lgan. Oradan 7-8 yil o'tishiga qaramasdan uslub bir xil. Qur'on suralaridagi uslub saqlanishi, vahiy tarqoq bo'lishiga qaramay uslubni saqlanishi bu ham bir mo'jiza edi. Vahiyga intizorlik bor edi. Rasul akram alayhisolatu vasallam fatratul vahiy, birinchi vahiydan keyin vahiy to'xtab qolgan paytda ashobi kafni so'raganda men sizlarga ertaga aytaman deganlarda vahiy kechikkan paytda Oyisha roziyallohu anhoga tuhmat bo'lganda u zotni oqlovchi oyatlar tushishi bir oyga kechikkan paytda u zot vahiyni kutdilar xolos. O'zlaricha biror so'z ayta olmadilar. Mana bu hodisa hammaning ko'z o'ngida bo'lar edi. Bu ham u zot alayhissalotu vasallamning chin payg'ambarliklariga dalil edi. Qur'onning dalolatlaridan biri Qur'onning uslubi o'ziga xosligi. Har bitta shoir yozuvchini o'zining imzosi, pochirki bo'ladi. Masalan, bir muallifning kitobini o'qisangiz, she'rini o'qisangiz, falonchining kitobi falonchining so'zi deb darhol payqaysiz. Qur'on Rasul akram alayhissalotu vasallamning og'izlaridan sodir bo'lgan esa-da hadisga umuman o'xshamaydi. Hadis inson ifodasi ekanini yaqqol ko'rinadi. Hadislar uslublari bir xil, lekin Qur'on biror jihatdan hadisga o'xshamaydi. Ana Qur'onni o'zini uslubi o'ziga xosligi u Muhammad alayhissalotu vasallamning shaxsiyatlaridan alohida ekanini va u zotning payg'ambarliklarini chin isboti ekanini anglatadi. Qur'onda o'tmishda o'tgan qavmlarni, payg'ambarlarni xabarlari kelganki, Rasul akram alayhissalotu vasallam bu haqda hech qanday ma'lumotga ega emasdilar. Va bu xabarlar davrlar osha o'z tasdiqini topib kelayotgani alohida bir e'tiborga sazovor. Rasul akram alayhissalotu vasallam hech qachon she'r aytmaganlar. Hatto qofiyalab gapirmaganlar. Xutbani qofiyalashni, qofiyalab duo qilishni xushlamaganlar. Lekin Qur'on boshdan oxirigacha sajoda qofiyada. Qofiyali sajoda bo'lganda ham har bir surani o'ziga xos sajda qofiyasi bor. Masalan, Rahmon surasi voqiyaga o'xshamaydi. Voqiya hadidga o'xshamaydi. Hadid qamarga o'xshamaydi. Isro Kahfga o'xshamaydi. Kahf Maryamga o'xshamaydi. Maryam Tohoga o'xshamaydi. Toho Mu'minunga o'xshamaydi. Hamma surani uslubi o'ziga xos va qofiyasi o'ziga xos ko'pinik. Rasul akram alayhissalotu vasallam qofiyalab gapirishni bilmaganlar, so'zlamaganlar, xushlamaganlar.
Qur'on esa u zotning uslubidan tamom boshqa. Mana bu ham u zot alayhissalotu vasallamning payg'ambarliklariga dalolat qiladi. Qur'ondagi itoblar, Rasul akram alayhissalotu vasallamga 10 dan ortiq joyda Qur'onda itob bor. Abasa va tawalla an ja'ahu al-a'ma. Abdulloh ibn Umar maktubida qilgan muomalalariga itob. Yana boshqa itoblar. Qiyomatgacha boqiy qoladi deyilayotgan kitob, hamma dasturul amal qilib namozni o'qiyotgan kitobda agar inson mana shu kitobni o'zi yozsa, o'zini shu kitobda tanqid qilishi mumkinmi? Yo'q. Shuning uchun Oyisha roziyallohu anha aytadilarki, agar Rasul akram alayhisolatu vasallam Qur'ondan biror vahyini yashira olganlarida, yashirganlarida Ahzob surasidagi u zotni Zaynab roziyallohu anhaga uylanishlari haqidagi oyatni yashirgan bo'lardilar, deydilar. Nabiy alayhisolatu vasallamning Qur'onga o'ziga xos munosabatda bo'lganlari ham alohida dalil. Buni quyidagicha qisqacha eslab o'tamiz. Rasul akram alayhisolam Qur'onni harf-ma-harf o'rgatganlar, hadisni unday qilmaganlar. Hadisni aytganlar, ketganlar. Lekin Qur'onni harf-ma-harf o'rgatganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallam Qur'onni yodlatganlar, yodlashni fazilatlarini aytganlar, lekin hadislarni yodlashga buyurmaganlar. Buni fazilatlari haqida hadislar aytmaganlar, balki hadisni yetkazishni buyurganlar, lekin Qur'onni yodlashni amr qilganlar. Rasul akram alayhisolam Qur'onni yozdirganlar, lekin hadislarni yozdirmaganlar. Qur'onni har bitta harf, har bitta oyatini alohida kotiblarga yozdirganlar. Hadisni kimdir yozgan bo'lsa yozgan, lekin dastlab shundan ham qaytarganlar. Dastlab Qur'ondan bir necha yil Qur'ondan boshqa narsani yozmanglar mendan deb qaytarganlar. Nega desa, Qur'onni saqlash uchun. Mana shunday alohida munosabatda bo'lganlar. Qur'onni oyatma oyat, harfma harf maxsus sifatda o'qib berganlar, tajvid bilan, qiroat bilan. Mana 10 qiroat, mashhur qiroat bor. 7 harf bor, a? Hadisda bormi shu narsa? Yo'q. Yaqiniga keladigan gap ham yo'q. Bu ham Qur'oni Karimning o'ziga xos munosabati bo'lganlaridan. Qur'oni Karimning uslubiyati, balog'ati hammani lol qoldirgan. Hadislarda esa bu holat yo'q. Bitta voqeani eslab o'taylik. Makka mushriklari Rasul akram alayhisolatu vasallamni Qur'onni tilovat qilishlari, baralla tilovat qilishlarini man qilishgan edi. Bunga yo'l qo'yishmasdi. U zot endi odamlarga Qur'on o'qib beraman desalar, qarsak chalib, chulday chalib, bu narsalar qilib odamlarni Qur'ondan to'sishga urinishar edi. Bir gal Ramazon oyi edi. 5-chi nubuvvatning 5-chi sanasi Ramazon oyi. Rasul akram alayhissalom payt poylab chiqib, odamlar to'planib turgan joyda Makkada Ka'bada chiqib ularga Najm surasini o'qib berdilar. Har gal u zotni tilovatdan to'sadiganlar bu safar ulgurmay qoldi. Ulgurmay qoldi-yu, kelib birdan Rasulullohning tilovatlari ularning quloqlarida jarangladi. Ularni asir qildi, turgan joylarida qotib qolishdi. U zot alayhissalomni to'xtatish u yoqda tursin. Surani oxirigacha eshitishdi va surani oxirgi oyatini o'qib Rasululloh sajda qilganda mushriklar mushrik bo'la turib sajda qilishdi. Ustozim shayx hazratlar rahmatullohi alayh tafsiri hilolda bir iborani zo'r ishlatganlar. Mushriklar mushrikliklarini unutib qo'yishdi. Rasululloh bilan qo'shilib sajda qilib olishdi. Qur'onning ta'siri ularni ana shunday asir qilgan edi. Bugungi kungacha Qur'on balog'ati oldida hamma ojiz. Sahoba kiromlar ham Qur'onga o'ziga xos munosabatda bo'ldilar va Rasul akram alayhisolatu vasallamni munosabatlarini davom ettirdilar. Muhtaram azizlar, bu borada so'zlasak juda asli gap ko'p bo'ladi albatta, chunki bu juda katta ilm. Lekin biz ustozlarimiz bilan maslahatlashdik. Bu yerda hamma gapni hammaga yetkaza olmaymiz. Shuning uchun bu yerdagi nutqlarni maqola shaklida inshaalloh internet saytlarda, kanallarda berib boramiz. Tafsilotini o'sha joydan o'qib olasizlar. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.